2019 yılı dostum, okranında Kobol'da avtomobili. 2019 yılı. Böyle bir motorda. Atlanta kim? Avtomatik arabke dostlar. 3500 para bek bu tarzı. 3500. Maşinanın arkadan görünüşü dostlar. Turtala balon yangi, probegi hali 9000 bo'libdi. 2019 yil do'stlar, oqrangda Cobalt avtomobili. 2019 yili. 1.5 motorda. Atlanta akkumulyator. Gaz qo'yilmagan, mashina benzinda yuribdi do'stlar. Mashina benzinda. Balon holati yaxshi turibdi, holati yaxshi. Holati yaxshi. Maşinanın yan baştan görünüşleri. Mekanik dostlar. 68600 probek bo'lgan ekan. Probegi. Mekanik audio sistemi mana tarpeda. Salon orqa tomonlari dostlar. Kobil so'ragan obunachilar uchun. Kobalt dostlar, narxi 9700. 68700 probek bo'lgan. İkinci pozitsiya dostlar, pozitsiya 2. Telefon nomerlari 99 945 54 40. Kraska tozamagi? Kraskasi toza. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. Kami bor anga buni? Kami bor. Kami bor dostlar. 2020 yil dostlar mana. Oq rangda Cobalt avtomobili. Cobalt taxlangan do'stlar, tepasi qora. Mana buferlarni ko'rib turibsizlar. Shokli qilingan. Holati yaxshi turibdi. Kraska bormi, yo'qmi aka buni? Bitta orqa eshik qirilgan. Orqa eshik qirilgan, qolgan joyi toza. Laminat. Laminat yopishtirilgan bu. Yopishtirilgan do'stlar. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Tartibda 35000 probek bo'lgan ekan, avtomatik arabka. Telefon nomeri, metani bor ekan do'stlar, 1.5 motorda 4-inchi paketda metan qo'yilgan, energy akkumulyator, ABS, konditsioner. Xullas hamma narsasi joyida, motor qismlari. Avtomatik arabka 4-inchi pozitsiya, telefon nomerlari 90 048 88 00, ikkinchi nomerlari 90 03 23 21. Narx qanchada aka buni? 18000 berib yuboraman. Qancha? 18800. Variant kach? Faqat naqdmi? Faqat naqdga. Telefon nomeringiz yozilgan, aka. Do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2020 yilga 2021 do'stlar. Mana oq rangda Cobalt avtomobili. Tumankalari bor. 1.5 motorda energy akkumulyator. Gaz qo'yilmagan mashina benzinda yuribdi. Motor qismlari. Balonlarimiz holati yaxshi turibdi. Holati yaxshi. Holati yaxshi do'stlar. Mashinaning orqadan ko'rinishi. Ko'p. Zapaska dankrat kulchilari joyida. Avtomatik arabka do'stlar. 3500 probek bo'libdi hali. 3500. Audio sistema tarpeda. Salonda orqa tomonlari. Yapıştırıp koygen ekelde az bir taraftan görürseniz. Evet.
4-chi pozitsiya do'stlar. 2020, 2021, 3500 bo'lgan ekan. Probega 3000 yozilgan. Telefon nomerlari 97lik 312 33 93. Ikkinchi nomerlari 98lik 170 98 89. Narx qanchada aka buni? 11 taqalgan oxir. Taqalgani 11. 11 bo'lsa telefon qilishsin aka. Faqat naqdgami? Naqd. Faqat naqdga. Telefon nomeringiz? Variant bo'lsa ham beraveradi. Nimaga? Variantga ham gaplashaverasizmi? Bank orqali? Bank orqali variantga ham bo'ladi do'stlar. Nomeringiz mana shunday ikkalasan? Ikkalasi. Do'stlar. 11000 variantga ham gaplashsa bo'ladi bank orqali. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2020-yil do'stlar mana. 9000 yerga toza. Probega 9000 bo'lgan. Yangi turibdi. Cobalt avtomobili do'stlar, mana Cobalt so'raganlar. Ochiq mokre deymizmi buni ochiqroq rangda. 1.5 motorda, enerji akkumulyator, gaz pas qo'yilmagan, benzinda do'stlar. Bor yo'g'i 9000 probek bo'pti. 4 yangi charm balonlar qo'yilgan. Ustiga charm balonlar qo'yilgan, yangi to'rtalasi ham. Mashinaning orqadan ko'rinishi do'stlar. To'rtala balon yangi, probegi hali 9000 bo'pti. Do'stlar, mexanika. Mana 9400 bo'lgan ekan. Audio sistema, torpeda. Salonda orqa tomonlari. Cobalt yangiroqdan so'ragan obunachilar uchun Cobalt Sergeli mashina bozoridan do'stlar. Kim 20-yil, Probek 9000 bo'lgan, podnoy kraska. Telefon nomerlari 99lik 820 54 83 54 83. Narxi 10000 qancha dedingiz aka? 13. Ha, 10300 kami bor, ha? Faqat naqdmi yo variant to'ylari ham bormi? Faqat naqdga. Telefon nomeringiz yozilgan. Do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 10300 qolgan ma'lumotlar mana. Ekranga yozib chiqarishda hojat yo'q, u tayyor turibdi. 2016-yil do'stlar, Cobalt avtomobili oq rangda 2016-yil. Tonli faralari bor. Hop, 1.5 motorda metani bor, ABS, konditsioner, hamma narsasi joyida, motor qismlari. Balonlarimiz holati yaxshi turibdi. Holati yaxshi do'stlar. Hop. Adashmasam pozitsiya 2 bo'lishi kerak. 2. Ikkinchi pozitsiya mexanika do'stlar. Torpeda 25000 probek bo'lgan ekan. Salonda orqa tomonlari. Hop, probek 25000 bo'lgan. Zavodskiy dankrat kulchalari joyida. $250,000 bo'lgan probek. Probek $250,000 bo'lgan. 16, ikkinchi pozitsiya. 2016 $250,000 probek bo'lgan. Narxi 8000 aka. Kraska bormi yo'qmi? Kraska shu ikkita eshik kirlarda bor. Ikkita eshikda bor, kirlarda bor, almashmagan. Ichiga o'tmagan, lekin ikkita kirlo nima sepilgan? Sepilgan. Variantga ham bormi yo'q, faqat naqdga? Naqdga. Faqat naqdga. Do'stlar, 2016-yil 250000 probek bo'lgan, narxi 8000 kami bor, faqat naqdga chiqadi. Telefon nomeringiz nechidagi? 93lik. 93lik. 602. 602. 0. 2 0. 77. 77. Do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin.